Aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun bizda 231 ming obunachisi bor kanalimiz sotuvga kelgan. Xo'p, statistikalar juda zo'r. 6 million prosmotr bo'lyapti oyiga. Hozir men sizlarga batafsil kanalimiz bilan tanishtirib o'taman. Xo'p, kanalimizda eng ko'p ko'rilgan videolar, xo'p, 6000 prosmotr bo'lgan ekan. Bu qisqa videolar. Xo'p, uzun videoga nisbatan qaraydigan bo'lsak, eng uzuni, qisqa videoga nisbatan qaraydigan bo'lsak, eng qisqa videolar 5 million, 1 million, 2 million shunaqa holatda million prosmotrlar ham bor, 100 ming, 200 ming prosmotrlar ham bor. Xo'p, yo'nalishimiz aralash shekilli. Aralash yo'nalish ekan. Xo'p, eslatib o'taman, ayrim videolarni sotishimizdan oldin ko'rinmaydigan holatga o'tkazib qo'yishimiz mumkin. Oldindan aytib o'tay, chunki ayrim videolar menga sal bittasi yoqmadi. Shuning uchun eslatib o'taman, ayrim videolarni sotayotgan paytimizda ko'rinmaydigan holatga o'tkazamiz. Shunaqa. Xo'p, statistika masalasiga kelsak. Statistika masalasi oyiga 6 million prosmotr bo'lyapti. Bir kunda 1 million prosmotr bo'lgan payti ham bo'lgan ekan. Lekin yaxshi, hozir kuniga eng kamida 100 mingdan prosmotr bo'lib turibdi. 48 soatda 290 ming prosmotr. 290 ming prosmotr bo'lib turibdi. Xo'p, oxirgi 90 kunga nisbatan 8,3 million prosmotr, все времяga nisbatan esa 70 million prosmotr bo'lgan hamda 231 ming odam deb statistikada ko'rsatyapti. Hamma odamimiz tabiiy nakrutka emas, YouTube o'z nakrutka bo'lmaydi ham. Xo'p, ushbu kanalimiz do'stlar sotiladi. Xo'p, kanal narxiga keladigan bo'lsak, kanalimizning narxini hozir xo'p 9 million 800 deyapmiz. Yana kelishiladi. Konkret oladigan odam bo'lsa, ozgina tushib beramiz. AdSense yo'q do'stlar, lekin AdSense egasini so'rasam, aka Amerika bo'lsa kerak, menimcha deyapti AdSense'ni. Xolos, kanalda ichida AdSense yo'q, qaysi Gmailga ochilgan. Endi buni staji bor odam olsa, sekin yo'nalishini o'zgartirib, original videolar qilib, keyin pulshat tizimiga olib olsalar bo'ladi nasib bo'lsa. Lekin AdSense haqida ma'lumotga ega emasman do'stlar, to'g'risi, men ham bilmayman. AdSense davlati qanaqa. Bu shuning uchun staji bor odam olsa, men tavsiya qilardim. Staji bor odam olgani yaxshiroq deb hisoblayman. Xo'p, statistikasi yaxshi, aytib o'tdim. Kontent masalasini aytadigan bo'lsak, kontentlar, xo'p, auditoriyasini ko'raylik. Auditoriya masalasi. Auditoriyamiz asosan O'zbekiston va Rossiya, Qirg'iziston, Tojikiston shu qo'shni mamlakatlar xullas. Oxirgi 90 kunga nisbatan ham shu. Yaxshi kanal xullas. Umumiy jihatdan qaraydigan bo'lsak, yaxshi yomon emas. Shu kanalimiz fotoda aytib o'tganimdek, kanal narxi 9 million 800 kelishiladi. Xo'p, bitta strayk bor ekan. U strayk yo'qolib ketadi do'stlar, 70 kundan keyin kanal top-toza bo'ladi. Sherali Jo'rayevni Bandaman degan qo'shig'ini qo'ygan ekanlar. Endi bular bilasizlar, avtorskiy prava. Shuning uchun mumkin emas. Mualliflik huquqi bo'ladi. 70 kundan keyin kanal top-toza bo'ladi. Eslatib o'tamiz, biz kanalning ichiga qo'yilgan videolarga kafolat bermaymiz, bilasizlar, mana ularga. Shuning uchun o'zingizlar maslahatim, olgan odam chiroyli qilib noldan yurg'izgani yaxshiroq. Aniq oladigan odam bo'lsa 99 lik 791 32 32 do'stlar. Telegramda yozamiz. Telefon qilmanglar, faqat Telegram. Salomat bo'ling.